Сурхандариодан яна бір хушхабар. Нуфузли санат анжуман арфаста, вилоятта темир йолы вокзалы тубдан реконструкция қылынды. Шуниндек, хава йолы орқали термизге ташриф бюручилар учун янада қолайлик яраташ мақсадыда аэропорт биноси қайта таъмирланды. Хақро бахчилик санати фестивалиге келаётган меҳмонлар ана шундай замонавий шароитларда тантанали кутиб олинди. ЮНЕСКО шафилигида o'tkazilajak san'at bayramiga dunyoning 80 dan ortiq davlatlardan qariyb 300 nafar ishtirokchi tashrif buyurgan. Tadbir qatnashchilari, ichki mehmonlar hamda xorijiy sayyohlar uchun 34 ta mehmonxonada 4700 dan ortiq joy yuqori darajada shay holatga keltirilgan. Bundan tashqari festivalga tayyorgarlik ko'rish mobaynida 102 ta zamonaviy mehmon uylari qurib bitkazilgan. Chet el fuqarolari uchun 3 tilda so'zlashuvchi gidlar, maxsus transport vositalari. Tadbirning maqsadi va ahamiyati xususida so'zlovchi qariyb 23,500 broshura va buklitlar, reklama bannerlari, Termiz shahri va tumaniga oid 2000 dan ortiq turistik xaritalar chop etilgan. Bu yerga havo yo'llari orqali tashrif buyuradigan mahalliy va xorijiy mehmonlar uchun Termiz xalqaro aeroporti tubdan qayta qurilib, yo'lovchilar uchun zamonaviy sharoitlar yaratildi. Ezgulikka yo'g'rilgan bu kabi bunyodkorlik ishlaridan yana biri Termiz temir yo'l vokzali, qadimiy shaharning yana bir ostonasi. Kapital ta'mirdan so'ng butunlay o'zgacha qiyofaga kirgan ushbu muhtasham maskanda bugun erta tongdan festival ishtirokchilari, xorijiy sayyohlar, keng jamoatchilik vakillari va yoshlar tantanali ravishda kutib olindi. Biz bugun Termiz shahriga poyezdda kela turib, go'zal va betakror manzaralarni, qorli tog'larni ko'rdik. Buni so'z bilan tasvirlash qiyin albatta. Shuni his qildimki, bu yerga inson qalban dam olishga kelishi kerak ekan. Men O'zbekistonni o'zim uchun qaytadan kashf qilyapman. Bu yurtda barcha dinlarga tolerantlik bilan qaraladim. Insonlari mehnatkash va juda samimiy. 1,5 oylik qisqa fursat ichida qaytadan ta'mirlanib foydalanishga topshirilgan Termiz temir yo'l vokzali ayni paytda shaharga tashrif buyuruvchi sayyohlar va aholiga zamon talablari darajasida xizmat ko'rsatishi bilan bir qatorda shahar infratuzilmasiga ham o'zgacha ko'rk berishi bilan muhim ahamiyatga ega. Bir vaqtning o'zida 200 nafar, sutkasiga esa 1200 nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatuvchi zamonaviy bichimga ega vokzalda ayni paytda sayyohlar uchun barcha sharoit va imkoniyatlar muhayyo etilgan. Eng muhimi ular qadimiy Termiz haqidagi tasavvurlarni aynan shu yerdan boshlashadi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati tomonidan ichki turizmni rivojlantirish, sayyohlarga sifatli transport xizmatlarini ko'rsatish borasida bir qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Misol tarqasida aytadigan bo'lsak, Marakand, Buxoro, Qarshi, Shahrisabz, Qarshi, Termiz yo'nalishlarida qariyb 700 kilometrga yaqin temir yo'l elektrlashtirildi. Ayni kunda ushbu yo'nalishlarda Toshkentdan Buxorogacha, Toshkentdan Shahrisabzgacha yuqori tezlikda harakatlanuvchi Afrosiyob poyezdlari harakati, qolaversa Qarshidan Termizgacha zamonaviy elektrobuslar harakati yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari Toshkent, Buxoro, Xiva, qadimiy shaharlarimizda zamonaviy vokzallar bunyod qilindi. Ushbu vokzallarda ham jahon standartlari darajasida servis xizmatlari ko'rsatib kelinmoqda. Mana bugungi qisqa muddatda foydalanishga topshirilgan mana shu Termiz vokzalida ham endilikda yo'lovchilarga, sayyohlarga yuqori darajada xizmat ko'rsatish imkoniyati yaratildi. Bor yo'g'i 1,5 oy oldin bu yerda bo'lgan kishi bugun mazkur maskanning qiyofasini taniy olmasligi aniq. Vokzal hovlisida fusunkor xiyobon yuz ochib, ular sahnida gulzorlar yaratilgan. Musiqali favora, yoritish uskunalari hamda maxsus o'rindiqlar o'rnatilishida o'ziga xos yondashuv mavjud. Xullas, bularning barchasi shaharliklar va shahar mehmonlari uchun. Yana festivalga qaytamiz. Mazkur nufuzli tadbir doirasida o'tkazilayotgan dasturlar barchani o'ziga chorlamoqda.